Salom, aziz qo'shiq mushtoqlari. Bu qo'shiqda mamlakati do'st Turkiyadan shoir Ahmad Sodotni farmoni bilan farmoyishiga do'st nomard boridan avval xato og'zimda izo bo'ladi, eshiting, sog' bo'ling, sog'liqda yashang. O'tdi qish bilan yozing, o'tdi qish bilan yozing, o'ldirdi meni nozing, o'ldirdi meni nozing. Eshitgin Ahmad Sodot, eshitgin Ahmad Sodot, mana bu aytgan sozing, mana bu aytgan sozing. Tutolmasang dastidan, tutolmasang dastidan, hech ish qilma qasdidan, hech kor qilma qasdidan. Sodot eshitib to'xta, aytaman endi qara, yuragingni ustidan, yuragingni ustidan. Muhtoj etmasin Xudo, muhtoj etmasin Xudo, bandasini hech kimga, bandasini hech kimga. Yuragingni ustidan Ahmad Sodot rafig'im, qaragin aytishimga, qaragin aytishimga. Tutgin yuragingni shod, tutgin yuragingni shod, g'am yeb yurma kushod, g'am yeb yurma kushod. Mard bo'lsan nomardlikdan hech billa chiqarma zot, behayolikka urib yashamaydi bir soat. Sharmandalik kor qilmas mard nasli bo'lgan avlod, mard ustixoni halol bilib qilmaydi pisot. Nomardlikdan mard odam jiddan qilar ehtiyot, o'zini avzon qilar bo'lmaz mardimga isnod. Mard kori nohaq qilmas hamma kori boisbot. Do'st bo'lsang mard bilan bo'l, to'xmi nomardli bunyod. Qarnini to'yg'azsa bas, nomardda bo'lmas uyat. Ishonma nomard pastga, gaplari havoyi bod. Besh vaqt namozdan boshqa nomarddan chiqar hamma zot. Bexayr inson nomard, molidan bermas zakot. Qasamxo'r nomard pastda, ikki dunyosi barbod. Nomardda yaxshi ro'z yo'q, tamom umri mushkulot. Labzi harom nomardning gapga to'xtamas istod. Azoyib badanida bir zarra yo'qdir g'ayrat. Insoniyatga joyi yo'q, ko'rinishi inson surat. To'xmiga qiron tegsin, nomard odam kamzot. Gaplatib ko'rgin uni, hamma korga ustod. Dilda aytib qilsa ish, hamma korimga ansot. Nasli nomard haromzoda, nasli nomard haromzoda, marddan chiqar pok zurriyot. Do'st bo'lsang mard bilan bo'l, marddan chiqmas xiyonat. Kutma nomarddan do'stlik, unda yo'q pok diyonat. Obro'yin sotib nomardda savol olgan zakolat. Tavsifi nomard uchun hech kitobda yo'q rivoyat. Ro'baru hamsoya bo'lma, nomard past bilan boyat. Munofiqni joyi do'zax, Qur'onda kelgan oyat. Disti nomarddan ko'rgan faqir miskinlar aziyat. Otasiga neklik qilmas nomard kasbiy xosiyat. Vatanparast mard odam bo'lsin mudom ittihod. Har balodan Xudoyim bersin mardlarni nijot. Mardni iymoni qaviy qilar oxiratni obod. Mardning nasli bovijdon bo'lar boiymon avlod. Aytdim tabi tilingdan, aytdim tabi tilingdan, sozingda Ahmad Sodot, sozingda Ahmad Sodot. Maqtagan odam bormi? Maqtagan odam bormi? Nomardni ta'rif qilib, nomardni ta'rif qilib. Shoir Ahmad Sadodim, qo'shig'ingni o'qiyman munazzam bo tartib qilib, munazzam bo tartib qilib. Manga ma'lum xislating, manga ma'lum xislating, bor sening pok niyating, bor sening pok niyating. Kamina yuragingni ko'tarsin Ahmad Sodot, buni eshitgan payting, buni eshitgan payting. Xudo bezor bekordan, Xudo bezor bekordan, mergan rizqi shikordan, mergan rizqi shikordan. Xudo o'zi saqlasin, Xudo o'zi saqlasin, do'sti xiyonatkordan, do'sti xiyonatkordan. Chiqdi volleybol to'pga, chiqdi volleybol to'pga, shutni urdi hadafga, shutni urdi hadafga. Bandirmasang bilandga, suv ketar pastni shibga. Durug'go'y munofiq baylar, 40 odamni biribga, beilm besuvod odam sharmandadir alibga. Behimmat muzdi inson arzimaydi ta'rifga, bir ming aytsang bepaydo tushunmasa hurufga. Rozinadan chiqib balad bo'lmasang lipga, mayda chudani gum qil, savdo urmasang lukka. Benomus binang inson o'rgangan gushnamaslikka, nasli mard bo'lsa bormas dunyosida pastlikka. Sodiq bo'lmas past inson ikki dunyo do'stlikka, xislati kissa dad qil mokiyo mijozlikka. Past bilan oshno bo'lsang yuraging tikka tikka, qataring yo'lda qolmas yukni baylasang lo'kka. Nomarddir rapporlig'i ayt borami uzoqqa, iymoni qaviy mard yigit ayt kelami mazoqqa. Bo'yniga halqa tayla yay talasa har yoqqa, po'qlamadik joyni qo'ymas sog' to'xtasa qurboqqa. Moyigir xato berami moyi yilsa qarmoqqa, muzzi odam omuqda bo'lar muhta iymoqqa. Allohdan beijoza tikan urmas oyoqqa, mergan ikkita shikor qilar bir dona o'qqa. Palov xo'rdi subonasi muzziga bir oyozuqqa, yuzurar benomus odam hamisha murdorlikka. Mard qadam urmas aytilmagan me'mondorlikka, oshligidan o'lsa mard elanmas nochorlikka. O'lsa nomard sohasiga bormas mardikorlikka. Shoir Ahmad Sadodim, shoir Ahmad Sadodim, quloq os bu qo'shiqqa, quloq os bu qo'shiqqa. Zer dilingdan sadoq, tabbi dilingdan sadoq, o'qiyman yakka yakka, o'qiyman yakka yakka. Kapadagi chig'laring, kapadagi chig'laring, bichoqdagi tig'laring, bichoqdagi tig'laring. Xafa bo'lmasin sendan Ahmad Sadoddin og'a, yaxshi chin rapurlaring, yaxshi chin rapurlaring. Yaxshi haqiqat do'sting, yaxshi haqiqat Do'sting mudom qoshingda dursin, mudom qoshingda dursin. Xiyonatkor do'stlaring, xiyonatkor do'stlaringni dab qil shakli qurisin, dab qil shakli qurisin. Ko'rishaydi xosiyatda, ko'rishaydi xosiyatda, u ko'pirdan o'tguncha, to ko'pirdan o'tguncha. Nomard do'sti do'stligi, nomard do'sti do'stligi, o'z hadafi bitguncha, o'z hadafi bitguncha. To'ldim baringga qo'shiq, to'ldim baringga qo'shiq, vori keldi bu oqshom, vori keldi bu oqshom. Bo'lmadi ikki boshdan to dildakini aytmasam, so'kib yurarsan meni yurakdan uqmasam, dilingdakini aytib bo'lamni to'ldirmasam, xiyonatkor do'stlaring bo'lsin rasvoyi olam, sayi jazosini yesin ular urgan qasam, dubora xudo urganday qo'ygin bo'lsin yana ham, xiyonatkorlik tamom qaytib urmasin qadam, bu ayttirgan qo'shig'ing diliga solsin alam. Ahmad Sodot buyursa, Ahmad Sodot buyursa, o'qiyman boshqa raqam, o'qiyman boshqa raqam. Yurakdan tutib aysam, yurakdan tutib aysam, qo'ymayman bir zarra kam, qo'ymayman bir zarra kam. Chalasini qo'ymayman, xotiringni tutguncham, o'zing gapir omonim Ahmad Sododin og'am, no'karing sening xata qo'shuv uchun urmag'an, gaping yerda qolmaydi dunyoda zinda bo'lsam, jigar tutib aytayin sayi bo'lsin munazzam, baringga sutib aytay jigarda boriniyam. Dunyoda Ahmad Sodot, dunyoda Ahmad Sodot, bir mo'ying bo'lmasin ham, bir mo'ying bo'lmasin ham. Surib olay o'qidim, surib olay o'qidim, qilib sozi zilibam, qilib sozi zilibam. Sutdan og'akan tani, sutdan og'akan tani, bir gaz shogardani, bir gaz shogardani. Mening adabim o'sha, meni adabim o'sha, xo'sh qilsam saysani, xo'sh qilsam saysani. Xo'shamod emas gapim, xo'shamod emas gapim, menga qadring ziyod, menga qadring ziyod. Magar ijoza bo'lsa, agar ijoza bo'lsa, vaqt olaman Sodot, vaqt olaman Sodot.